ko'rib qolamiz o'sha keksa yoshga muruvvatga ko'makka yordamga muhtoj bo'lgan chog'larida ba'zi bir o'sha keksa otaxon onaxonlar eshikma eshik sarson bo'lishlik holatlari ham kuzatiladi to'g'ri bundaylarni soni adadi kam lekin aslia olib qaraydigan bo'lsak bu ham ko'p bizni gerdayib yurganimiz qayoqa boradi maqtanganimiz qayeqa boradi ota onalar sarson bo'lsa unga e'tiborsiz bo'lsak qaramasak bu narsa oynai jahonda muhokama qiladigan narsa emas butun xalq ko'radi qani bizni o'sha milliy diniy qadriyatlarimiz qani ma'naviyatimiz gohida pardani orqasiga olib chiqib qo'yib gapiriladi lekin aslida mazmun mohiyat nima to'g'risida gap ketayotganligi hammaga ma'lum bir oilani muhokamasi bo'ladi bu xunuk holat bu bizga yarashmaydigan holat hozir ko'payib ketdi bunday holat to'g'ri buni opchiqyati odamlar shundan ibrat olsin o'zlarini to'xtatsin yig'ishtirib olsin degan ma'noda shu ko'rsatuvlar ko'p bo'lyapti lekin aslida bu narsa uyatli holat bir onaxon oppoq sochli onaxon ko'chada qoldim deb yig'layaptilar to'g'ri odamlar achinib rahmi kelib turibdi bolangiz bormi o'g'illaringiz bormi desa ikkita de o'g'lim bor deyapti nega bolalaringizga sig'mayapsiz desam yo'q ular sig'dirmayapti ko'chada qoldim man deyapti bu xunuk holat o'shani bolasi ham ko'rib o'tirgan bo'lsa kerak qayerdadir yo battar bo' deb o'tirgan bo'lishigi ham mumkin bu xorlikni ertaga qaytishi bor boshiga bu narsalar azob bo'lib qaytadi ertaga pushaymon chekadi bu pushaymoni kech bo'ladi boshqa shunday saxovat pesha kishilarimiz borki bu holatni ko'rib qaniydi agar shu onaxonni o'rnida meni onam agar tirik bo'lib qolsalar uyimni to'ri uniki bo'lardi deb turib begonalar haligini izlab manzilini olib joy olib berayotganlar bor bundan bolalar uyalmayapti aslida shuni qiynalib dunyoga keltirgan shu onaga zor emasmi u qancha hurmatga albatta loyiq nima unday bo'lib qoldi deb qolsa yo bilmadim boshim qotib qoldi yoki tarbiyada adashgan bo'lsam kerak deyaptilar to'g'ri adashilgan holat ham bo'lgan luqmasi halqumi buzilgan holatlari bo'lgan bo'lishligi mumkin agar unday bo'lmaganda bunday holat yuzaga kelmagan bo'lardi chunki onaday shunday mo'tabar zotni hech qanday qadri hurmati yo'q buni tagida demak boyagidey haligi kamchilik bo'lgan uni ko'rgan o'g'illar ertaga qanday bosh ko'tarib yuradi lekin ko'tarib yuribdi afsus ular eshikma eshik sarson bo'lib turgan holatlari ham bor otaga onaga yaxshilik qilishlik qur'oni karimda Ta alloh taologa ibodat qilishlik unga hech narsani sherik qilmaslik bilan birga zikr qilingan